G'alaba. Hammaga assalomu alaykum, o'rtoqlar. Sizlarni Noir Nabiyev YouTube kanalida ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Bugun bizada O'zbek bo'ldingiz. Bag'oyatda. Voy, sizlar mana hozir gapimni nima minus topyapsizlarmi? Идеально, zo'r. Man bugun qiladigan ovqatimizdan Men minus bag'oyatda deb endi man deb gapiryapsiz. Tushunmadim. Men bugun ovqat qilaman deb gapiring. Bo'pti, xo'p. Biza bugun kar, soquv, ko'r bo'lib ovqat tayyorlaymiz. Qanaqa ovqat qilyapmiz, qizlar? Ikkita ko'rib o'tiribdi o'zi yonimda. Qanaqa ovqat qilyapmiz, qizlar? Pitsa. Pitsa. Ne pitsa? Dilnurdan mana bugun chiroyli. O'zi Dilnur o'zi pitsa tanladida, endi gapirayotgan gap. Man pitsa tanlamadim. San pitsa tanladingmi? Man pitsa. Xo'p, Dilnur pitsa qilib berasanmi? Ha. Bugun Dilnurga biz qarashaveramiz. Faqat kelisha olishimiz kerak, kim kar, kim soquv, kim ko'r bo'lishi. Man hal qilganman o'sha. Xo'p. Man karman. Man немой ekanman bugun, so'qoq ekanman. Man ko'r bo'lar ekanman-da. Bo'pti, unda biza boshladik. Aha. Mozzarella kerak bizga. Go'sht etma. Erish bor. Yo'q, go'sht etma, Dilnur, пожалуйста. Terib olasan, biz yeymiz. Qanaqa? Anaqa sous ketchup qilamiz yo tayinlaymiz? Menga farqi yo'q. Bu videoni misol uchun qara, Dilnur, bu videoni qaynanang ko'rayotgan bo'lishi ham mumkin bo'lajak. O'shaning uchun o'shanga qarab chiroyli qilib Тесто для пиццы, моцарелла, маслины, сырокопченая индейка, помидоры. Nima qo'shasizlar yana? Уже Курица. Voy. O'zi pizzaga oddiy mozzarella pishloqini qo'shib qo'ysak ham bo'ladi. Hozir sendvich ham aytib yeb turamiz, пока pishirguninggacha. Qorning rosa och ketdi, lekin Ha, сыр li bo'lsa, там erish uchun gaudani qo'shsa. Ol gauda, hammasini ol. Reklama qilib. Bo'ldimi? Жвачка aytib yuboring, Заказ ko'nglimizani 100% keyin. Qaranglar, hozir zakazimizni 193 360 so'm bo'libdi. Noir 70 promokodini ishlatadigan bo'lsak, bizada 70 ming скидка bo'ladi. Voy, наличка zakaz qilib ekan. Nega? Заказ etasalar. A, promokodli faqat kartada-ku. Yo'q, bo'ldi, hozir ikkinchi kartang pul o'tkazib yuboraman. Ana, plyus bor ekan. 3 millioningiz bor, 3,5 million почти bor ekan. Voy, o'lay, ikkalasi qarab turgan ekan. Mana biza bir kunda matching qildik, прикиньте, bir kunga yozilibmiz-da. Еще kiyimimiz ham matching bo'lgan. O'zi qayerqa qarashim kerak, esimdan chiqib qoldi. Farqi yo'q, bunga ham qarasang bo'ladi. Mana, qaranglar. Tirnog'im Biz uchalamiz anaqa mana bu qanaqa rang? Yo'q. Hammamiz jigarrang kiyib kelganmiz, lekin hech kimni bir-biridan xabari yo'q edi nima kiyish haqida. Monoxrom. Ha. Миндаль. Bo'ldi, qizlar, zakaz qilib 15 minutda keladi zakaz. O'rtoqlar, bizga lavkalarimiz yetib keldi. Hozir ochib ko'ramiz, hammasi kelganmi, yo'qmi. Qani Dilnur, o'zing bitta ko'rib ber. Pomidor. Mozzarella, индейка. Индейка mana shunaqa kam etdingmi? Ha, yetadi. Yetadimi? Xo'p, bu nima? Mozzarella. Сыр. Xo'p, bu nima? Bu маслины. Mana bu sanga. Xo'p, Buni kiyim olib ketaman, bolalim. Buni ishlatamizmi o'zi? Ha. Ishlatib bo'lgandan keyin olib ketsang bo'ladi-da. Xo'p, Bu сыр. Oddiy сыр. Bu Bu tomat. Bu bunga Nimalar aytib yubording, Lola? Xamir. Bo'ldi, hammasi bor, a? Eritish kerak. E, ermagan ekanmi? Yo'q hali. Voy, anavi erishini ham kutamiz-ami? Bo'ldi. Demak, biz boshlaymiz. Hozir Dilnurni chakigini yopamiz. Mana buni qulog'ini yopamiz, mani ko'zimni yopamiz. Man gapira olmasam qandoq ishlayman? Ishlayverasan. Hammasini o'zim qilishga to'g'ri keladi. Yo'q, bizga o'rgatib tursang, biz Man qilamiz. qanaqa qilib aytaman? Tushuntirasan-da. Imlo ishora qilasan bizga. Man gapirolmayman. Man hech narsa qilmayman. O'zinglar qilib olinglar. Eshitilyaptimi sizlarga? Eshitilyaptimi? Ha. Eshitilyaptimi? E, ashula eshitilyaptimi? Yoqmay qolsa o'zgartirsam bo'ladi, to'g'rimi? Voy, любой muzikani eshit. Mani og'zimni qanday yopasizlar? Skoch bilan. Skoch bekordan bekor olganim yo'q. Man o'ynamayman unaqa. Mo'ylovim yulinib ketadi. Man mo'ylovim olmaganman hali. Mana. Bering, o'zim qiling. Reklama chiqdi Spotify'da. Ko'rsataymi nima reklama? Чётки. Прям oxirigacha qil. Bo'ldi. Zo'r. Reklama bilan. Gapira olarkanman. Bo'pti. Oddiygina olib qo'yamiz, просто gapirma. Voy. Qara, skoch olib qo'yamiz, просто gapirma. Yo'q, man gapirib yuboramanman. Yo'q, gapirish mumkin emas. Man gapirib yuboraman. Gapirish mumkin emas. Mana bu yopishmayapti menga. Man gapirib yuboraman. Man o'zimga не отвечаю, rostdan gapirib yuboraman. Qilib gapirsang bo'ladi. Ma? Voy, man gapirib yuboraman deyapman. Bo'pti, давай, boshladik. O, man ko'zim yumyapman. Man yuming. Voy, qanaqa ish qilasan keyin? Mayli, o'zinglarni problemanglar. Yo'q, ber. Man gapirib yuboraman, gapirib yuboraman deyapman-u. Симпатичная красотка muzim. Voy, man gapirib yuboraman. Ey, mana buni hozir o'chiringlar, iltimos. A, o'shada ovozim o'chirilmaydi man. Не могу. Давай, boshlaymiz. Nimadan boshlaymiz? Man gapiraveraman. O, man ko'rmayapman. Man gapiryapman. Bo'pti, ber menga. Az ko'z yopaman. Ko'rmayman. Ur, ko'rmanda. Да, boshladik. Nimadan boshlaymiz? Man qara, nima deyapti? Gapir. Nima deyapti? Gapiraveraymi? Gapirma yoki skoch bilan yopinglu. Ay, yopilmayapti-ku. Boshladingmi? Ha, boshladik. Давай, boshla. Ochaveraymi? Ha, ochib. Ochaymi? Ha. Ha? Voy ha. Ochaymi? Oling taxtakach. Bo'pti. Давай, ketdi. Ha, Taxtakachni qo'ydik. ha, pomidor oling. Voy. Qara, san olginday bizga просто o'rgatib tur, Ha, bo'ldi. mana pomidor. Gapirmasdan. Mana pomidor. Nima yota olding? Gapirma. O'zing qil mana, keyin qil mamga. Yo'q, siz turing. Va men qanaqa to'riyman, qanaqa ochaman? A, ochasiz, hozir o'rgatib turaman. Dilnur, kel o'rtaga tur. O'rtada turibman. O'rtada tur. O'rtada turibman. Bizga o'rgatib tursang nimalar qilishlarni. Ha, mana gapiryapman. Yo'q, qo'limizni ushlab turib. Вот, mana bunaqa kesinglar, mana buyoqdan kesinglar desang, biz kesib berishimiz mumkin. Ha, to'xtab turing hozir. Oy, qani? Yechaymi? Ey, qara, nimadir qilgan san ham. To'g'ri, nimadirlar. Xamir kesamiz. Nimani kesamiz? Xamir kesamiz. Xamirni qanaqa eritamiz? Микроволновка da mana. Ha. Bo'pti, men banka ochib turaman. Bo'pti, давай. Man nima qilib turay mana, qizlar? Короче, pichoq oling. Mana shu narsa ko'rmayapman, qo'limni tutasiz qo'yinglar. Mana buni oching. Shuni ochib bering. Voy, Lola, qayerdan ochiladi? Men ham topaman, Dilnur olib qo'ydi-yu. Xamir qanaqa yoyiladi? Shunaqa kichkina bo'ladimi? Qancha, mana shunaqa narsalar bor-ku, shunaqa qilib tur. Ne bu kichkina? Chumolmisizlar? Bular yoyadi buni hal. Bo'pti, давай, bizga nimadirlarni aytib tur. Xo'p, xamir. Buni qanaqa yoyadi? Artadigan yo'qmi? Bizada mana bunaqa narsa yo'q lekin. Voy, bor ekan. Qayerdan topding? Ради Бога, берегись. Voy, bilmayman, chaki yetinmayapti. Черный навес я. O'zi mana shuni chakigini yopib qo'yish kerak edi. Его признак. Qayerdan tushdi qo'l? Normal nimada kesish kerak? Man chappa borib yomon shang'illayapti lekin boydan beri borib. Lola. Lola. Ko'ryapman sizni. Yoyaveraymi? Men qayerdan bilaman? Bo'pti, xo'p. Uring. Ana nima qilyapti? Ko'radigandek qarashingizga qarang. Ko'rinmayapti-da. Тут моя опера, я его Ey. призрак. Kar. Ey, yaxshimi? Man gapiryapsizmi? Ha. G'alati teshib qo'yibsiz. Voy. Dilnur, Dilnur, men uni teshib qo'ydim, qara. Dumaloq qilib kesaymi? Uzunchoq qilib kesaymi? A, ingichka qilib. Dilnur umuman ovoz ham chiqarmayman debdi-yu. Хотя бы boru soqovlar Да я degan думаю опять. narsalar bilan Подойдет? Сразу. Asad съёмка qalay ketyapti? Yaxshimi? Ko'rolmayapman просто. Nima? Oy, xudoyim. Yetadimi? Yetadi. Bo'ladi. Xafa qilib qo'ydimmi deyman. Fan faniya. Ay, yo'q. Бога, берегись ma. Nima kerak? Man ham bilmayman, ko'rmayapman. Dilnur! Yo'q, qo'limni ushatib qo'yish aniq qilaman man. Qo'lim. Ushatib qo'yish aniq qilaman. Nimadir ochish kerakmi? To'g'rash kerakmi? Et. Xo'p, xamirmi? Bu xamir yumshoq qolibdi-yu. O. Ancha qichuv yoyilyapti. Yog'ni kesib bilmaymanman. Mana bu xalaqit beryapti rostdan ham. Olib turaylik. Taxtakash o'zida yoyib tashlayman. Qara. Xamir aylantirib beraman. O, Bo'pti. Bo'ldimi, чётко mi, dumaloqmi? Bo'ldi, nimalar qo'yamiz endi ustiga? Ey, Lola, ustiga nimalar qo'yamiz? Pomidor. Voy, Индейка. Voy, mana eshityapsanmi? Ha? Nimalar qo'yamiz ustiga? Pastroq gapiraman. Yechim yana? Yo'q. Dilnur, nima qo'yish kerak? Ha. Dilnur. Ko'rsatma, aytaman. Mana yerda pomidor. Yo, to'xtar ekansiz, jinni ekansiz. Men buni kesolmayapman-da, Dilnur. Ты пошпана меня. Bo'pti, man sekin burchakda turaman, yo'qmasam ham. O'zim ham soqov bo'lsam bo'lardi. Hamma narsani ko'rib, o'zimcha qilib yuraverardim. Mani yomonlamadinglar-ku, to'g'rimi? A? Mani yomonlamadingizmi? Yo'q, hammasi zo'r. Qornim ochib ketdi lekin boru. Bo'la qolinglar tez, iltimos qizlar. Lola. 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 Mana surarkansiz ichiga. Любишь, не любишь. Это Ты обманула. Aha. Я тебя дважды. Aha. Сердце кричит. Aha. Голос обман. Voy, nima tushdi? Oling нормально. Qayerqa surishimni Ha, topib yetadi, oling. soling. O'rtaga. Endi aylantiring qoshiqni. Oo. Ha. Yo'q, bering. Ha, bular qilishlar kerakmi? Ha, man qilaymi? Xo'p. Так. Aylantiramiz. Разницы нету. Yana olaymi? Куплет за... Остановите! Рвутся почти, что все. G'alati qilyapsiz-u. Nima qilay? Yoqmayapti menga, men bunaqa pitsa yemayman. Bering bu yoqqa. Dilnur, man qilaveray. Ne, o'sha? Qil, qil, qil. She. O't, qo'limdan ushlab tur. Lola, qo'limdan ushlab. Ey, Dilnur, qo'limdan ushlab tur. Birga aylantiramiz. Yana solaymi? Cho'rka qatta. Men sekin chetga o'tirib tura qolaman. Charchadim men. Bo'ldi. Ko'zim ochgim kelyapti. Dilnur, qayerdasan? Nima qilay? Ya'ni pitsani yaxshi surmabdilar, Dilnur. Esingdami sen bilanmi var ko'ring o'shanga. Mamtimni kimdir qo'li bilan ushladi-da boru. O mani san bevafo deb ataman, shunchaki jim hayotingdan ketaman. Bu индейка ni qizi chiqdi. Dilnur. Наверно. Ha? Наверно. Ha? Ha. U ochdim. Ochildi. Og'ir botdi. Yorim Etursan ham. Etur. Ayolida bir nimalar. Yosh qotida yondiryapti. Hoppala, avval limonadlarni ushladim. Dilnur, avval limonadlardan ichasanmi? Avval limonadlari. O'rtoqlar. Sirri oladi. Ha, sirri olib soliy, Shotga soleymi? To'g'rimi? Men g'aribni bitta. Men g'aribni bitta. Ishqilib chiroyli aytyapmanmi? Ha, zo'r. Чётки. Xo'p. Dilnur, buni yeb bo'ladimikin? Yanda. Dilnur nima qilsa, yeb bo'ladi deb savol beryapti mana bu. Yo, Dilnur zo'r qilyapti, siz qilyapsiz g'alati. I? Dilnurga ishonaman. Men вообще чётки qilyapman. Dilnurdan zo'r ovqat qilaman вообще-то. Ha, bo'ldi. Shu joyda endi ortiqchalik bo'ldi. To'g'risi. Men qilmadim lekin. Nima bu? Ha, sirmi? Bittasini yesam bo'ladimi? Ber. Ber. Qani? Agar menga bo'lgan sevging chin bo'lsa, agar tanlaganing jon qo'lingda bo'lsam, eng so'nggi nafasgacha to o'lim ajratguncha. Yaxshi yomon kunimda bo'lasan bu yonimda. Oling, сыр bo'ldi. Dilnur, yana qilaymi? Ber, Dilnur. Bo'ldi ekan, o'rtoqlar. Ana, men индейка larni qo'yib bo'ldim. Nima bu? Pomidormi? Mana shuni man qilmayman, o'zing qil, iltimos. Man charchab. Bilmaskanman. Ey, man san qil, man buni qo'y. Endi lekda. Oy. Oy, kar. Mana buni qo'y. Asabingga tegsam berib har xil savol. Mana siz go'yo biz uchun yaralgan bu go'zal dunyo. O'rtoqlar, bizada pitssamiz tayyor ekan, духовка ga tiqish jarayoni. Dilnur hozir man духовка ga tiqar ekanman aytyapti. Qani? Давай, ketdi духовка ga. Voy. Ko'rsat. Voy, ko'rsat. Dabdala chiqadi hozir, pitsa etib qo'ying. Шутка mi? Dilnur, ko'rsat. Yomon yerimga tegyapsan lekin. Aytib turaymi? Ha. Mayli, aytmayman. Voy. Ey, yordam berib yuborish kerak hamma bir-biriga. Xatga tiqing. Orqaga yuring, orqaga. Teshik topolmayapman. Chapga qayling, chapga qayling, chapga qayling, qayling. Ha, to'g'riga yuring. To'g'riga. To'g'riga yuring, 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 yuring. Yuring. Tashlang. Ha, pastga. Hamma joying kir bo'lib ketibdi, Dilnur. Qatga, qatga tiqing. Qo'ling bilan ushlab turgan. Hoppa. Ha? Ha? Sal bitta tarafini tepaga chiqaring. Ana. Bo'ldi, o'rtoqlar. 40 minutda pishar ekan. Yarim soat 40 minutda. Bo'ldi. Yarim soat 40 minut kutamiz. Demayman, ochaveraman ko'zimni. Mana ham yechuraymi? Hu. Quloqim og'rib ketdi. Gapirdimmi? Voy. Manga qara, sen odammisan? Qo'llar ushlab turib, bunday ko'rsa olmaysanmi хотя бы? Voy, bo'ldi, gapir, gapirish mumkin, Dilnur. Ha, yaxshi mana buni topsiz. Неудобно-da gapirmagandan keyin gapirish. Yarim soatdan keyin pitssamiz pishadi. Umid qilaman juda ham mazali chiqqan deb. Lekin ko'rinishidan yaxshi, zo'r. 1 hour later. Wow! Bizani pitssamiz tayyor bo'ldi. Men davra Ya, to'xtab olganman. tur. Nima bu? Menda xamir yo'q, faqat nachinka ekan. Давай. Ber buni, voy. O'zing yeding-ku. Pizzalarimiz, o'rtoqlar, mana bu kar bo'lib, mana ko'r bo'lib, bu soqov bo'lib qilgan pizzalarimiz, qani yeb ko'ramiz. Lekin undan oldin sizlar pizzaga nima deb nom berishimizni kommentariyada yozib ketinglar. Hozircha nomsiz. Sizlar Ana kommentariyada yeb tashlayaptilar-yu, maza qilib. Ol. Yeying birinchi. Bu odating yaxshi. Mana buni qara, beparosa. Oo. Menga yoqdi, lekin zo'r chiqibdi. Xamir pishmaganmi? Yo'q, pishgan сыр i. Сыр i ham pishgan. Vo, yaxshi chiqibdi, o'rtoqlar. Sizlar ham uyda bemalol qilib ko'rsanglar bo'ladi. Yandex Lavkadan заказ qilsanglar, bizani masallig'imiz yetib boradi. 15 To'g'ri. minutda. 15 minutda yetib keladi uylarga, bemalol kelgan. Mana shunaqa pitsa tayyorlasanglar Sousini bo'ladi. yo'qmi? O'rtoqlar, videoga like bilan подписка bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Bizani videomiz tugayapti. Hammaga xayr deb qolamiz, to'g'rimi? Bitta xayrlashib qo'yinglar, qizlar, qani. Всем пока deb unda yopib oling. Yopib oling kamera. Всем пока. Всё, на этом всё. И всем пока-пока. Bo'pti, o'rtoqlar, xayr, charchamanglar.